Represents MMA Ankos and MMA Monster. Coaches in his corner are Petr Kníže, Tomáš Holeček, Marek Tražinský and Viktor Ševák. He has a professional record of 38 fights, 29 wins, 18 KOs, 3 submissions. Representing Nedora Cup Team Tip Sport and Fighting out of Uzbekistan. Interim Oktagon middleweight champion, Mahmud Makhmuradov! Across the cage, in the red corner, 37 years old, 190 centimeter tall, weighed in 93 kilos, represents SBG Ireland. Coaches in his corner are Lion Burke, Nerius Gilbanus, Ron Pluck, and Tommy Martin. He has a professional record of 21 fights, 17 wins, 9 finishes. Representing Nedora Cup Team Octagon Fantasy, fighting out of Ireland. Heavyweight Octagon champion and undisputed light heavyweight Octagon champion. Pound for pound king of Octagon rankings, Will fucking Flaherty! Guys, you know the rules in my comments. When it's stop, is stop. You can touch the gloves. Go back to the corner, waiting for my comments. Right? Demak, do'stlar, start berilyapti jangga. Ushbu jang Chexiya poytaxti Praga shahrida bo'lib o'tmoqda. Stavins orolida, demak, Central Tennis Court Stavins deb atalgan tennis kortida ushbu qarama-qarshilik start olyapti va hamyurtimiz oktagon chempioniga qarshi jangni boshlayapti. Demak, albatta bu yarim og'ir vazn divizioni Mahmud Murodov uchun yangilik. Hamyurtimiz odatda o'rta vaznda jang qiladi. Fleury shuningdek oktagon MMA pound for pound reytingida yetakchi hisoblanadi. Hozir beldan pastga zarba berib yuborilgan ko'rinadi. Hammasi joyida deyapti. Mahmud Murodov beldan pastga zarba berib yubordi va tanaffus olishga rozilik berdi. Fleury takroriy lavhani tomosha qilamiz. Aynan mana shu vaziyatda ha berib yuborilgan zarba. Buni e'tiborli jihati Mahmud Murodovning o'zi tan oldi. O'zi zarba berib yuborganini tan oldi va hakamga xabar berdi va hakam e'tiborini qaratdi. Davom etamiz. Davom etamiz. Albatta Fleuryning ustun tomonlaridan biri bu kurash. Hozir kurash tushishga harakat qilib ko'rmoqda. Yo'q. Mahmud Murodov bermayapti. Jang 5 raund bo'lib o'tadi. Shu uchun bemalol umid qilish mumkin nokaut yoki muddatdan avvalgi g'alabani ko'ramiz deb. Chunki Mahmud Murodovning janglari odatda nokautlar bilan yakunlanadi. Zarbalar bilan chiqib ketyapti Mahmud Murodov. Fleury albatta o'zini bu vaznda erkin his qiladi, chunki o'zi og'ir vazndan o'tgan. Hozir zarba o'tkazib yuboryapmiz. Og'ir vazndan yarim og'ir vaznga tushdi. Ya'ni yaxshi zarba Mahmud Murodovdan. Oldinga boryapti Mahmud Murodov, yana zarbalarni rivojlantirmoqchi. Yo'q, hozircha o'zida. Fleury o'zini yo'qotib qo'ygani yo'q. Low kick, oyoqqa zarba berdi Fleury. Lekin ko'ryapsiz, Mahmud Murodov zarba beraman desa tutib olyapti. Oktagon esa Murodov deya qichqirmoqda, chunki sababi ham bor. Mahmud Murodov asosiy faoliyatini Chexiyada o'tkazgan va chexiyalik Ko'plab muxlislar Mahmud Murodovni o'zini hamyurtidek ko'radi, ya'ni unga muxlislik qilishadi. Go'yo bu jang Toshkentda, Humo Arenada bo'layotgandek. Albatta, Chexiyada bo'layotgani uchun irlandiyalik muxlislar ham bo'lishi mumkin, lekin asosan bu yerdagi ko'p muxlislarni o'sha chex muxlislari tashkil qiladi va ular katta ehtimol bilan Mahmud Murodovga muxlislik qilishadi. Hozir takedown amalga oshyapti, afsuski, va nazoratni Flyuri amalga oshiryapti. Straight away into that half guard position. Albatta, half guard pozitsiyasidan nazoratni ushlab olyapti Flyuri va zarbalar beryapti. Umid qilamanki, mana bu qo'l uchburchak uslubiga o'tib ketmaydi. Mahmud Murodov ham bo'sh kelgani yo'q. U ham zarbalarni qo'shyapti va iloji boricha mana shu vaziyatni yo'qqa chiqarish kerak, turib ketish kerak, chunki albatta hayiqyapman, qandaydir bir submission yuzaga kelmasin deb, chunki oxirgi mag'lubiyat Manages to get kurashchiga qarshi bo'lgan, ya'ni endi kurashchi emas, mana shunday nazoratchi, mana shu Flyuri bilan uslub bir xil edi Kayo Baraleda. Gains. Great work from Muradov. Up against the fence here, though. Actually tougher to be in the guard than in half guard. Half guard's actually a better position if you're trying to stand back up to your feet because you get stacked. Look at Yeah, look at the way he's put his hips forward now. Nazorat amalga oshyapti, qo'yib yubormoqchi emas Flyuri. Mana shu sababdan ham takedownga bermaslik kerak edi. Imposing himself. And again, we've rarely, if ever, seen Muradov in trouble 1,5 daqiqa vaqt bor. inside the cage. And this already is the most adversity he's Eslatib faced. o'taman, Mahmud Murodov bu jangni 12 kun qolganda qabul qildi va bu qisqa muddat judayam. 12 kun qolganda og'ir vaznga rozi bo'lib jangga chiqyapti. Incredible. That putting him, Risk, albatta, risk qilyapti hamyurtimiz. This is where you can break him out. If Turib olish mumkin hozir. Yo'q. Great work from Muradov. Mana bu yerda turib olyapti hamyurtimiz. To his feet. Tizza zarbasi. Key did not connect. That's it, yeah. Hammasi qonun qoidaga muvofiq berildi. Baribir Flyuri o'z uslubini o'tkazishga harakat qilmoqda. Knee back down and get Muradov back down on the ground. Zarba beryapti. Big ground and pound shot. He smiled. Smiled. At Will Fleury. Much for this, and that Biroz mana shu efirdagi texnik nosozlik bo'lib turibdi. Mana ko'ryapsiz, efir dam oldinga, dam orqaga o'tib ketyapti. Bu bizdan emas, bu o'sha uzatilayotgan translyatsiyachilardan, ya'ni Octagon MMA saytidan bo'lyapti. Mahmud Murodov esa hozir bosimga chidab berishi kerak. So'nggi 10 soniya. Light heavyweights. Upkicklar bilan. Oh, mana bu yerda turib olyapti va zarbalar bilan oldinga boryapti. Oh, so'nggi 1 soniya. Yaxshiyam, yaxshiyam. Yaxshiyam raund tugab qoldi. Just couldn't hear it. He couldn't hear it. Yaxshiyam raund tugab qoldi, do'stlar. He dropped him. He charged it. He didn't hear the bell. Turish kerak, turish kerak Mahmud Murodov. But they were after the bell. Oh, this will burst O'ziga kelib olishi kerak. if this goes. Which would show 5 soniya bo'lganda, menimcha, ulgurmasdik. Jang boy berilardi. True professionals, they're back at it. Southpaw Ikkinchi raund. versus Orthodox. Don't forget the speed of Muradov. He's been hurt. And that first round going to our champion. Yeah, all three judges score it 10-9, 10-9. Mana endi Mahmud Murodovdan qanday comeback, do'stlar! Zarbalar bilan bo'ldi, yakunlayapmiz. Chempion Mahmud Murodov ushbu Octagon MMA kamarini olyapti. Qanday comeback, do'stlar! Qanday comeback! Mana buni comeback desa bo'ladi. Mahmud Murodov Heavyweight title. 1 daqiqa avval o'zi nokdaun holatiga tushib, This play 1 daqiqadan so'ng raqibni uxlatib qo'yyapti va Octagon MMA pound for pound reytingidagi birinchi raqamli jangchini mag'lub etib, ushbu Octagon MMA chempioniga aylanyapti. Second absolute madness. Judayam ajoyib jang bo'ldi biz uchun. Flyuri esa 6 yil davomida mag'lub bo'lmagan jangchi bugun ilk bor mag'lubiyatga imzo chekmoqda. Bu esa u bizni kelin, ya'ni Mahmud Murodovning Newly married. Flyurining o'zi ham hayron. O'zi yuqorida aytdim, bu jangda 5 raund ko'rish qiyin deb. Hozir menimcha kirgizishmadi qo'riqchilar. Muxlislar xursand, Mahmud Murodov xursand. Bundan ortiq yana nima kerak? Albatta, ekran ortida sizlar ham ko'rib turibsiz va siz ham albatta xursandsiz. Shunchaki ajoyib g'alaba.